Hadya bo'yicha eng ko'p berilgan savollardan. Hadya qilingan mol-mulkni keyinchalik qaytarib olsa bo'ladimi? Mana shu savolga javob beraman. Avvalo, hadya shartnoma hisoblanadi. Ya'ni hadya qiluvchi va hadya oluvchi o'rtasida tuziladigan, notarius tomonidan tasdiqlanadigan shartnoma hisoblanadi. Agar notarius huzurida shartnomani tasdiqlash jarayonida qonun qoidalar buzilmagan bo'lsa, hadya qiluvchi hadya shartnomasini imzolash jarayonida muomalaga layoqatli bo'lsa, o'z xatti-harakatlari uchun javob beradigan holatda bo'lsa, bu shartnomani keyinchalik haqiqiy emas deb topib bo'lmaydi. Yana bir holat bor. Fuqarolik kodeksining 507-moddasida hadya shartnomasini bekor qilish holatlari ko'rsatilgan. Ya'ni unga ko'ra hadya oluvchi hadya qiluvchini hayotiga suiqasd qiladigan bo'lsa, hadya narsasini qasddan yo'q qilib yuboradigan harakatlar sodir etsa, hadya qiluvchi tomonidan yoki uning vorislari, merosxo'rlari tomonidan sudga da'vo arizasini kiritish yo'li bilan hadya shartnomasini bekor qilish hollari ko'rsatilgan. Boshqa hollarda esa hadya shartnomasini bekor qilish yoki uni haqiqiy emas topish imkonsiz bo'ladi.